40 000, 45 000 bo'lardi shu mashina yaqin yaqin yillargacha. Voy, hozir buni narxini eshitsangiz, shunaqangi shokolad, hamma ham olib haydab yuboradigan darajada zo'r narxga tushirdi. Bu Prestiji eng full hisoblanadi. Полный panoramali, пробег i atigi 97 000, yili 2021 yil. Bu mashinani narxini aytsa, maza qilib срочный olib yuborasiz borku. Buni Malibudan yaxshi tomoni, benzini juda kam расход i, yettita atrofida расход qiladi. И keyin bu капризный emas, ya'ni ikki atmosfer motorli, benzinni unaqa tanlab boshingizni qotirib o'tirmaydi и rosayam yumshoq mashina. Besh xil rejimda yuradi: smart, eco, comfort, sport, custom. Aytganchi, hozir layk bosib qo'ying. Narxini eshitgandan keyin maza qilib yuborganingizdan esingizdan chiqib qoladi layk bosib. Buni narxi 22 dan keldilar aka, boshi qotirmang deb turib, bo'ladigan 19 900 ga sizlar uchun tushirdi. Bitta aybchasi bor ekan, mana shu лобовой ni darsga.